Maktabgacha ta'lim vazirligi O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi bilan hamkorlikda onlayn bog'cha teleloyihasini taqdim etmoqda. Mazkur loyiha 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolajonlar uchun mo'ljallangan hamda ilk qadam davlat ta'lim standarti asosida ishlab chiqilgan. Endilikda bolajonlar karantin davrida vaqtini teleekran qarshisida ilk qadam va aqlvoy nomli mashg'ulotlar bilan mazmunli, qiziqarli o'tkazishlari mumkin. Bog'chadagi ilk qadam, ilk do'stlar, ilk murabbiy, ilk mustaqil qadam. Maktabgacha ta'lim vazirligi va milliy teleradio kompaniya bilan hamkorlikda bolajonlarimizning karantin davridagi vaqtlarini unumli o'tkazishga ko'mak berish uchun onlayn bog'cha maktabgacha ta'lim mashg'ulotlar teleloyihasini taqdim etadi. Mazkur loyiha maktabgacha ta'lim tizimining ilk qadam davlat ta'lim standarti asosida ishlab chiqildi. Unga ko'ra endi ota-onalarimiz bog'cha mashg'ulotlarini o'z farzandlari bilan uyda ilk qadam va aqlvoy nomli dasturlar orqali birgalikda bajarishlari mumkin. Ilk qadam dasturi doirasida 3-5 yoshli bolajonlar bardam bolajon, mental aritmetika, mohir qo'llar, Blocking English, bolalar oshxonasi, mening diyorim, ravon nutq kabi ko'rsatuvlarning jajji ishtirokchisiga aylanishlari mumkin. Shuningdek, endi 1 sinfga tayyorgarlik ko'rayotgan bolajonlar ijodkorlarimiz tomonidan ham davlat dasturi asosida tayyorlangan aqlvoy dasturi orqali maktabga tayyorlov mashg'ulotlariga uyda mashg'ul bo'lish imkoniga ega bo'ladilar. Ilk qadam maktabgacha ta'lim mashg'ulotlari dasturi endi 1 apreldan boshlab har kuni dushanbadan jumagacha soat 8:00 dan 12:00 ga qadar 6 yoshli bolajonlar uchun mo'ljallangan aqlvoy mashg'ulotlar esa har kuni soat 11:00 va 15:00 da o'zbek va rus tilida bolajon telekanali orqali efirga uzatiladi. Shuningdek, onlayn mashg'ulotlar Maktabgacha ta'lim vazirligining rasmiy va ijtimoiy tarmoqlardagi Facebook, Instagram sahifalarida hamda YouTube'dagi ilk qadam dasturining rasmiy TV kanaliga joylashtiriladi. Maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmati bolajon kanali orqali farzandlarimiz bilan bir qatorda ota-onalarimizni ham ta'lim metodikasi va bolalar psixologiyasi kabi mavzular bilan yaqindan tanishtirib boradilar. Onlayn bog'cha. Siz bog'chaga emas, bog'cha uyingizga keladi.